cevap vermeyipti de. Başkalanınkini mende aldı okuyaptıra. Asaplarım. Uf tamam kıladı bana bu tamam kıladı. Bu da bir gap var. Bugün cüdeyim açılıp gidipsen. Önceden beri uzumge karalmadım. Hamasga men aybdorman aka. Agar men o'yimlarga shunaqa bilmasdan ukol qilmaganimda bunday bo'lmasdi. Qo'ysin-chi. Hali hammasi yaxshi bo'ladi. Shukrat aka, ayolimni berib qo'ydim. Menga qara. Menga 5000 olib kelib bermasang, videolaring bor-a? Chiqarib yuboraman internetga. Sharmanda bo'lasan. Otang seni rostakamiga haydaydi. Gapirsin-chi. Oyim. Bermayman deyaptilar. Yo'qol tog'ingdan so'ra deyaptilar. Nimaga unaqa qilarlar? Hech qachon meni narsamga tegmaganlar oyim. Meni qanaqa qiynalib ishlab topganimni bilardilar. Zebo, qo'y yig'lama. Sen ham meni deb xafa bo'lding. Qo'y, siqilmoqchi edim. Kechiring meni. Meni deb sen ham xafa bo'lding. Bo'ldi, qo'y. Sizga berib turmoqchi edim. Kerak menga juda zarar deganingizga. Yo'q, unaqa demas, Zebo. Faqat endi nima qilaman? Kimdan olaman pulni? Sizga juda zarurmidi? Juda ham zarur. Nima qilsam ekan? Dadamni bilasan, menga pul bermaydilar. Mayli, qo'yver. Bir yo'li topilib qolar. Mayli. Yur. Nimaga tegadilar oyim? Ya, assalomu alaykum Jasurbek. Assalomu alaykum Sadir aka. Dadam uydamidilar? Ha, uydalar. Assalomu alaykum dada. Yaxshimisiz? Va alaykum assalom. Ke. Bormisan o'zi? Borman dada. Oyim yonlariga bordim. Tepalarda ozgina o'tirdim. Hali hech kimni qo'ymayapti deb eshitgandim. Qirg'izim seni. Dada, menga ochilmagan ishlarni o'zi yo'q. O'g'lingiz Xitoy devordan ham o'tadi. Alo. Alo. Ha, Shukrat aka, yaxshimisiz? Yaxshi, rahmat. Dilmurod, o'zing yaxshimisan? Yo'q, gapiraver. O'g'ling telefon qildi, DNKni qaytadan qildiraman deb. Onasi kasalxonada bo'lsa qanaq qoladi? Komada yotibdi. Ha, singlimni oboraman. Opa singillikdan ham qarindoshlikni bilsa bo'ladi dedi. Bu bola bo'lmagan ishlarni nima qilib qiyiradi? Bu bola bo'lmagan ishlarga boshini ortib nima qilarkini? Bo'lmaydi deyinki demadingmi? O'shanga nima deysiz? Ish qilib uying tinchmi deb sendan bir maslahat so'rayotgandim. Mayli, ali kesin. O'zim gaplashaman u bilan. Mayli, bo'pti. Bo'pti. Tinchlikmi dedi? Onang miyasiga quyib olgan. Shamol. Onangni yo'qolgan qizi ekanmish. Nima? Qanaqasiga? Yoshligida kiydirgan ko'ynagidan tanib olibdi. Xullas. Shamolli qizi hali yetti ko'ylakni kiyib olibdi. O'sha ko'ylakni onang tikkanmish. Shamol meni qizim deb shu sahar oshib, davlinasi ko'tarilib kasal bo'lib qoldi shunga. Men tekshirtirdim deyinki qilib. Qizing mast dedim. Ko'p tushuntirdim unga. Yo, turib oldi. Meni qizim, meni qizim deb. Qachon bo'ldi? Shuncha ish dedi.
Qara qilib Shamol oyimi qizi bo'lishi mumkin. Siz dadasini tanirdingiz-ku? Bilmadim. Bilmadim, bilmadim. Qo'y, meni boshim ortmagin. Bu yoq qiziq bo'ldi-yu, ha? Bu uyda yashamayotganingdan keyin bilmaysan-da nima bo'layotganini. Ha, mayli, dada. O'zi kelin masalasida keluvdim. Bitta brilliant uzuk ko'rib keldim. Bu yog'i to'y. Hech qanaqa sovg'a berganim yo'q. O'shanga ozgina pul berib tursangiz, olay dedim. Xonim bilan shu ovora bo'lib to'y amistan chiqib ketdi o'zi. Akamga aytaman, beradi pul. Akamga aytmay, uning pul bermaydi, bilasiz-ku. O'zingiz bera qoling. Uyat bo'lib ketdi dada. Har kun kelin bilan gaplashaman, ko'rishaman. Bir sovg'a ham berilgani yo'q. Sadir. Labbay xo'jayin. Ana puldan nech pul qoldi? 900. 900. 900 qoldi. Qancha kerak? Menga 2,5 ming kerak dedi. Mayli, beravering 900. Do'konchi tanishuv. Akam pul bersa, yana kebob ketaveraman. Faqat o'yiz berasida menga bermaydi u. Xo'p, xo'p. Sadir. O'sha pulni olib chiqib bergin. Xo'p. Qayerda yashayapsan o'zi? Ammamnikidaman. Bilasiz-ku, bu yerga kelsam, akam ko'zimni ochirmaydi. Lekin baribir kelin tushsa, siz bilan yashayman. Yaxshi, sizlar o'zi aka ukasizlar. Unaqa urushish hech kerak emas. Xo'p dedi. Mana Jasurbek. Dada rahmat. Bo'pti. Kelaman. Bo'pti. Bekor qilding-da, Rano. Qattiq urvormaganmiding uni? Kim unga yetdi, birovni erga osilsin deb? Er emas hali u seni. Agar ertaga ustingdan yozib yuborsa. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Keling. Keldim. Nima gap? Tinch. Bugun qatlaga chiqdinglar? Xabaringiz bor-ku, Barnopam bilan uyga borib keldim. Boshqa hech qayerga chiqmadinglarmi? Mhm. Eslab ko'rishingdan chiqib qolgandir. Yo'q. Aniqmi? Mhm. Chiqmadinglar? Yo'q, aka. Men bu nima? Nima bu? Aka, bu Yolg'on gapirma. Men haligi men seni ogohlantirgandim-a? Ogohlantirganmidim? Men senga ishongandim. Sen ham hammaga o'xshagan ekansan. Qani? Narsalaringni yig'ing-da uydan qur. Aka, meni eshiting. Men seni eshitmayman, bilasanmi? Seni ovozing meni asabimga tegadi. Aka, yo'qol. Yo'qol dedim. O't. Menga qara, bitta nina ham qolib ketmasin. Sur bo'ta. Xo'p. Ha, Ranoxon. Tabriklayman.
Endi siz mashhursiz. Hamma ila mashhursizlar. Instagram, Telegram, yulduzsizlar. Nima sen shunchalik g'urursizmisan? Ha? Bitta erkakni deb ko'chada ayol bilan yulishib yuribsanmi? G'ururing bormi o'zi seni? Men Jasur Barno ko'rmaganmiz. Senga otam bergan mehrni biz uch kuniga ham loyiq bo'lmaganmiz. O'sha Shuhrat akani erkatoy qizi bitta qayodi erkak uchun ertalashib yuribdimi? Xalq nima deydi? G'urur bormi senda? Otam obro'sini bilasanmi? Shu chiqqa obro'sini bitta shu ertalashgan ishingni deb buzishga kim senga huquq berdi? Kim? Sen mers haydaganingda ishon. Hali hech qaysimizga bunaqa sovg'ila bo'lmagan. Men o'zimni mashinamni o'zim ishlab topganman. O, otam erkak qizi. Poshsho qizimdirmidilar seni? Sen sharmanda qiz ekansan. Tushundingmi? Menga qara, ko'zimga qaracha mag'rursan-u sen, ha? Bilasanmi? Men yaxshi aka bo'lishga harakat qildim. Men yaxshi do'st bo'lishga harakat qildim va bo'ldim. Tabriklayman. Seni qarshingda mehribon akang emas. Yelkadoshing suyunadigan tog'ing emas. Birinchi raqamli dushmaning turibdi. Bundan buyog'iga mendan mehr kutma. Zarracha ham olmaysan. Endi ey zvezda. Mendan yaxshilik kutma. Shamol. Labbay. Qizim sizni bilmay xafa qilib qo'yibdi. Men uzr so'rayman. Ha, yo'q, xafa bo'lganim yo'q. Endi ahvolini ko'rib turibman-ku. Oson emas. Onasini yo'qotdi. Tushunaman. Xafa bo'lmang, singlim. O'zi Umid aka siz bilan gaplashmoqchi bo'lib turuvdim. Ertaga men uyimga keta qolay. O'sha o'zimni eski ishimga qayta qolaman. Nega unaqa deyapsiz? Endi Marjonani gapiga shunaqa deyapsizmi? Bu yoqqa kelib, siz ham tinchligingizni buzmay qo'ya qoling. Oilangiz notinch bo'lib qoldi meni deb. Ayyo. Ko'nikishadi sekin-sekin. Siz shu yerda bo'lsangiz, men ham tinchman. Ishga bemalol borib kelaman. Unaqa demang. Bola bilan sovuqda qanaqa qilib ko'chada bir o'zingiz ishlab yurasiz. Marjon ham sekinasida ko'nikadi. Bilmasam endi. Umid. Labi opajon. Qizing bilan gaplashgan. Narsalarni yig'ishtiryapti. Oyimniki ketaman deyapti. Ertaga tumonat odam kelsa, uyda onasi o'lgan qiz uyda o'tirmaydimi? Xo'p bo'ladi opajon. Hozir gaplashaman. Shamol. Labi. Siz ham kirib damingizni oling, bolangizni uxlating. Xo'p bo'ladi hozir. Qolganini ertaga qilamiz. Xo'p. Zebo. Ha, yo'l bo'lsin, qayer ketyapsan? To'g'ri. Menda ayb yo'q. Hamma ayb senda. Ketsin. Ertaga biror nima bo'lsa, siz javob berasiz.
Sen o'zi onasini yomon ko'rarding. Endi bolasiga yopishyapsanmi? Dada, bularingizni shuncha kechirdim. Har bitta bular qilgan xatosini sizga kelib ko'rsatmayman-ku. Lekin bu safar kechirib bo'lmaydigan xato qilgan bular. Mana, telefoningizni mana oching. Qarang, Telegram yulduzlari degan kanal bor. Milliontadan oshuv obunachisi bor. Mana, qizlaringiz yulduz bo'lishdi. Men bolan tanimasmi? Achkingizni taqing. Siz shunaqamisiz hali? Bu menga qara. Bu Furqat. Seni deb hayotimni barbod qilib tashadim. Qizingiz bo'ldi, tugadi dedi. Otamni yuziga oyoq qo'ydi. Mana, Zeboxon yonlarida turibdilar, ko'rdingizmi? Yangalik qilib turibdi yonida. Onam umuman meni ko'zimga qaramayapti. Otam ham tupurib qo'ydi. Meni sizni taniganligi sharmanda emasmi? Nima deyishadi? 2 million prosmotr bo'lgan. Butun Toshkent aholisi 4 million. Ertaga 5 million bo'lsa, yarim Toshkent ko'rib bo'lgan. Ko'zingni siydigini oqizmagin deb so'rbotdan. Olmani tegiga olma tushar ekan. Men anu Ranoni to'vmiya. Aqlini yo'qotgan desam, bu undan battar ekan. Zafar. Labay. Labay xo'jayin. Buni uyiga borib tashagin. Xo'p bo'ladi. Yo'qol bu yerdan. Sadir aka, telefonini berib yuboring. Ninasi ham qolib ketmasin. Xo'p. Sharmandala. Alo. Alo. Zebo. Ha, Rano. Qalaysan? Meni kechir. Bunaqa bo'ladi deb o'ylamagandim. Mayli, nima deysan endi? Lekin bilasanmi, yaxshilikka bo'ldi. Bu qamoqxonadan qutulding. Yaqinda men ham shu qamoqxonadan qutulaman. Oz qoldi. Turmushga chiqib ketmasam bu yerdan ketib bo'lmaydi. Qo'y, o'ylama, mayli. Sen faqat xafa bo'lmagin, xo'p? Xo'p? Bo'pti, Rano. Uyga borib telefon qil. Sendan xavotir olaman. Xo'p. Bo'pti, gaplashamiz. Bo'pti, xo'p. Nima qildim endi? Ko'rmasinlar. Mayli. Shunaqa bo'lish kerak ekan bo'ldi. Menda nima ayb? Ey. Alo. Alo. Labbay qizim, yaxshimisan? Tog'am meni uydan haydadilar. Dada. Haydadi? Siznikiga borsam bo'ladimi? Tushunmadim, yig'ladingmi? Bu nima deganing? So'rab o'tirasanmi? Kelaver. Xo'p. Kutaman. Zebo? Ketdim uyga. Meni dadam uylariga borib qo'ying. Voy, nima deyapsan? Hozir seni Ferzapamga olib bormasam, menga gap tegadi, Zebo. Unda o'zim taksida keturaman. To'xta, to'xta. Menga seni uyinga olib borib qo'yish buyurishgan, Zebo. Men dadamnikiga boraman, tamom. Oborasmi yo'q? Bo'pti, bo'pti, olib boraman, yur. O'sha yerga olib borsam bo'ldimi? Labbay aka. Uxlama deyman. Yo'q, ishlab o'tiribman.
Kızı yine uyuyunca cönettim. O zinkara. Nege? Hunar korsattı mı? Rana bilen ikellesi barıp bir kızını tutalı buruştu. Furkat duşa yaptı mı? Hullas topalankı gendi hullas. Vay. Şermende. Yertege yergetege diyen kız bası. Kim aladı bileni? Terbiyesi ki o zinkara mesin bu miydi? O'zingiz maqtab boshingizga chiqardingiz aka. Erkalatdingiz. Bugun o'zi uyga kelgan ekan pul olishga. Yaxshiyamki, seyfdan pullarni olib qo'ygan edim. Menimcha uyga kelmaydi. Otasini topib olgan u. Otasiniki borsa kerak. Uyinga bor dedim. Kesa urush yurmagan. Bir iki kun yursin. Yana kechirim so'rab qaytib keladi. Ranoga ku ishonchi yo'q shu qizingga ishonardim. Qizing ham aynibdi. Bu bolalarni tarbiyalashda xato qildik. Nima desa muhoyo qildik. Mayli aka, siqilmang. Bularni erga berib qutulamiz. Yaxshi dam oling aka. Aytgancha, kenem tuzuymula, xabar bormi? Yo'q. Xabar yo'q kenayni. Ha, mayli. Yaxshi bo'ladi hammasi. Keyin ana u menga qara. Haliki Umid xotini o'tib qoldi. Ertaga birov borib kelgin so'rab. Ha, shunaqa qilaman aka. Ertaga o'taman. Bo'pti. Xo'p. Xo'p. Yaxshi dam oling. Hozir. Ke, kela qo qizim. Assalomu alaykum dada. Va alaykum assalom. Ke qizim. Ke, o't. Hozir men ishini yopay. Yuroqqa. Yuroqqa. Bezovta qildim. Yo, nima deganing bu? Xonangni tayyorlab qo'ydim, yuroqqa. Singlilaring uxlayapti. Ikkalamiz o'tiramiz. Zuhra bilan jahllar chiqmaydimi? Nega endi? Zuhra Dubayga malaka oshirgani ketgan. Menga qara. Bu seni ham uying. Ikkinchi eshitmay. Nimaga jahli chiqadi Zuhrani? Bo'ldi, yig'lama, yig'lama. Kiroqo. Singlaring uxlab bo'lgan. Joyini tayyorlab qo'yganman. Yo, bismillah. Qayerdasan? Darrov akez yetkizdilarmi? Hayda borganlarni meni. Nima qilib sharmanda qilib yuribsan bizani? Nima bor ekan urushib? Men hech kimni sharmanda qilganim yo'q. Rano boshladi hammasini. Menda ayb yo'q. Tog'am eshitganlari ham yo'q meni. Ko'chadamisan, qayerdasan? Kelyapsanmi? Bormayman uyingizga. Siznikiga ham bormayman. Tog'amnikiga ham bormayman. Qayerdasan? Dadamnikidaman men. Yaxshi ham boshimda otam bor ekan meni. Uylariga kirgizdilar. Xudoga shukr, dadamnikidaman.
qaysi qilgan gunohim uchun. Sen ahmoqni deb turmushga chiqmadim. Umrimni senga bag'ishladim. Endi otang kerak bo'lib qoldimi senga? Mayli. Otangnikida yasha. Qachongacha sig'arkansan? Joqi var. Mana. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Va alaykum assalom. Ol. Yaxshi dam olding? Rahmat. Yaxshi dam olding? Ha, yaxshi. Rano qani? Ranoni uyg'otdim hozir. Uxlayapti, turmadi. Sen oyini borib ko'rdingmi? Yo'q dada. Nega? İşim ko'payib ketdi. Bora olganim yo'q. Lekin doktor hamshiralar bilan gaplashib turibman. Kecha Jasur keyin borib ko'rib ketdi-yu oyini. Qanaqasiga? Hech kimni kirg'izmayapti. Kirganda men kirardim. Shifokor bilan ham kuniga 3 mahallab gaplashaman. Hech kim keldi, yoniga kirdi deb aytgani yo'q, agar kirganida shifokor menga aytardi. Qo'yganda meni qo'yardi. Bugun bir malakali vrach bor ekan dedi. Unga oylab o'chirtib turisharkan. Shular kelib oyimni ko'rarkan. Soat 11 da u bilan ko'rishim kerak. Yaxshi. Beqara. Kartamga 150 million cho'y tashab qo'ygin. Xo'p. Bolaga aytaman. Zafar. Labbay xo'jayin. Kecha Zeboni tashab keldim uyiga. Zebo uyga bormayman deb turib oldi. Nega? Dadamnikiga boraman dedi. Hozir oborib qo'ymasangiz taksida bo'lsa ham o'zim ketaman deb turib oldi. Ahmo. Nima qilsa bo'larkin bu qizi? Ahmet bermaydi dada. Borib otasi bilan yashasin. Xoksor berib turadi shunda. O'zidan jinnini yoqib, o'zi hamma narsani ham tegida kalavani uchida shu turibdi. Yaxshi bo'pti. Taksida ketish kerak edi. Taksi tugul peshkom ketsa ham bo'lardi. Choy ichdingmi? Choy ichib oldim ertalab vaqtli. Hozir ishlarim bor edi. Abob dişlerini kılıyor. Ha böyle. Menga qara. Ha aka. Sen tuzumsan? Hı. Yaxshiman. Hech narsa yemaysan. Hayoling parishon. Yo'q, hammasi yaxshi. Oyimni o'ylayapman-da. Bu muammo bormi? Yo'q. O'ylama, yaxshi bo'ladi hammasi. Keyin uyda hamma narsa bormi, ro'zg'or bormi? Hı, hamma narsa bor aka. Yana Sadir akamdan yana nimadir narsa kerak bo'lsa aytinglar. Agar zeriksang, o'zing marketga chiq, bozor qil, chalg'iysan. Xo'p. O'g'ling ko'rmayapti? Zafar bog'chaga tashlab keldi ertalab. Tog'asini joni bog'chaga ketdimi? Yaxshi. Bo'pti, dada, menga duo qiling, ishga borib keling.
İşlerine rivacını versin. Allahu Ekber. Akbar, bopta. Çayını ahire geç içmedin ki. Yok, mayla. Hazır balı getirme pul taşı var şeyde. Bopta. Hop. Bopta bana. Dada, kofi damla vereyim mi? Kofi içes mi? Yok, gelemez. Assalomu alaykum dada. Va alaykum assalom. Yaxshi dam oldingizmi? Rahmat qizim. Yaxshi. Qizim, kecha kechqurun opam keldi. Sen uxlab qolganding, uyg'otganim yo'q. Voy, nega keladilar? Hozircha mendan so'rama. O'zi senga aytib berar keyin. Tog'asi ko'chaga haydab yuboribdi. Voy. Nimaga endi bizani uyda yashaydilarmi? Ha. Agar xohlasa yashaydi. Oyim biladilarmi? Oyingni bilish shart emas, qizim. Shart? Ha, mayli. O'zing oyingga qo'ng'iroq qilib aytib qo'yarsan, xo'p? Xo'p. Hozir sening bilan opangni kirib uyg'otgan, xo'p? Xo'p, xo'p. Choy ichamiz. Hozir choy damlay boshqa? Ha, choy damla. Assalomu alaykum. Kirsam maylimi, Sorapa? Uf, yana sizmi? Yana ukol qilasizmi? Ukol. Ertalabki oladigan ukolingiz vaqti bo'ldi. Qo'ysam bo'ladimi? Qani? Vitaminlar bu. Mana. Vitaminlar bu. Oritmaydi. Obbo, bu ukolingiz yana uxlatadi-ku meni. Kunduzi maza qilib uxlaysiz keyin. Yo'q, jonim. Voy! Meni qutqarishga keldingizmi, ko'ldi? Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Bu senga. Voy! Chiroyliligini. Rangini qaranglar, buni chiroyliligini. Qalroq kelsam maylimi? Chiqib tura qolaman. Mayli, mayli. Hozir tez ketaman men. Xo'p. Yaxshisiz. Beshing. Meni qutqardingiz ko'ldi. Gullar uchun rahmat. Berib qo'yaman. Yo'q, tursin shu yerda. Tursin. Jasur aka, bunaqa chiroyli gulni qayerdan oldingiz? Sen uchun topaman. Uy, buncha chiroyli gul patlari bor ekan. O'zingga o'xshagandan topdim-da. Bilasan-u, seni nima yaxshi ko'rishingni bilaman. Ertalabdan. Erimasdan keldingizmi? Yaxshi ko'raman-da seni. Siz tushlikkacha uxlardingiz-u? Endi sen bu yoqdasan. Qanaq tinch uxlayman, uyqum kelmayapti. Voy. Rostdan meni sevganingiz uchun keldingizmi? Yana shu savolni bermagin. Xotirjamligim yo'qoldi, ko'zimdan uyqu qochdi. Rostdanmi? Anaqa Jasur aka? Bir xil payt uyqum kelmasa? Bo'ldi, o'tir, jonimga tegding. Bir xil payt uyqum kelmasa-chi, haligi bundoqroq o'tiring. Sevishganlar yaqinroq o'tiradi-ku. Ber, ber. Ha, bo'ldi. Meni uyda uyqum kelmasa, dadam menga erta yetib beradilar. Erta yetib bering. Obbo. Yetib bera qoling. Bo'pti, xo'p. Sen uchun aytaman. Hayotimda birinchi marta ertaga aytaman. Bir bor ekan, bir yo'q ekan. Qadim-qadim zamonda bitta so'radigan qiz bor ekan. Menmi? Sen emas. Boshqa so'ra. Xo'p. Keyin miyasi shomalab qopti. U men-ku. Yo'q, sen emas deyapman-u. Xo'p. Keyin Jasur degan bitta yigiti bo'lgan ekan. Sorani yaxshi ko'rar ekan. Sora ham Jasurni yaxshi ko'rar ekan. Keyinchi? Ular sevishgan ekanmi? Juda ham sevishgan ekan. Voy, keyinchi? Ularni to'yi bo'pti. To'ydan keyin Jasur Sorani davolashni boshlabdi. Har kuni 5 metrdan o'pib. Keyin Sora tug'ibdi. O'zi nechta bola tug'ishni xohlaysan? Ha, bolalami? Meni o'yinchoqlarim rostayam ko'p. Ya'ni to'p tashiyuraman.
5'te mi, 6'te mi? Doğru mu? Yok. Hı? Bo'ldi. Xo'sh, o'sha jasur Sorani bosh shamollab qo'ygandi-yu. To'ydan keyin davolashni boshladi. Miyasi shamollagandi. Miyasi shamollabdi. To'ydan keyin davolashni boshlabdi. Har kuni 5'te 5'tadan o'pib. Tuzalibdimi? Tuzaladi. Tuzalmay qayerga boradi? Keyin u tug'ishni boshlabdi. Bitta tug'ibdi, ikkita tug'ibdi, uchta tug'ibdi. Shu bilan 5'te bolasi bo'pti. Sen ham shuncha bola tug'ib berasanmi menga? Onasi? Siz meni onasi dedingizmi? Ha nima deyi, onasi bo'lasan u? To'g'ri. 5'te tug'ishganimizdan keyin men onasi bo'laman. Tug'ishganimizdan keyin emas, tuqqanimdan keyin degan. Bitta o'zim tug'amanmi? 5'tani ya? Xo'p, men senga yordam berib turaman, maylimi? Ha. Shu bilan ertagimiz tugabdi. Namcha qisqa, orasida bo'ri yo'q, quyon yo'q. Mayli, men senga ertaga bo'ri bilan quyonni qo'shib aytib beraman. Hozir sen uxlashing kerak, men ishga borishim kerak. Ertalabdan ishga borasizmi? Ozgina ishlarim bor. 24 soat ishlayman. Oilamizni boqishim kerak-ku. 5-6 ta bolani boqishni o'zimi? Qo'ysiz-chi? Meni pulim rosa ko'p bo'lsa, 10 ta bolamizga ham yetadi. Seni puling bu seni puling. Meni pulim. Bo'pti. Kelishdingmi? Kelishdik. Ertangi qolganini ertaga aytib berasiz. Bo'pti. Barakaling. Gulisha rahmat. Bo'pti. Uxlagin, xo'p? Yaxshi yetib oling. Xo'p. Eshitdingmi? 5'te bolali bo'lishimiz kerak. Zebo opa, turing. Rano, qo'ygin, ozgina uxlay. Men Rano emasman. Opa, turing, uyg'oning. Opa. Voy. Yaxshi dam olasizmi? Senmiding? Uyqusirab. Rano deb yuribman sen. Choy ichamiz, turing. Dadam chaqiryaptilar. Xo'p. Soch qilib berasanmi menga? Men vannaga sochiqlarni qo'yib qo'ydim. Hozir ichaman. Xo'p, mayli. Assalomu alaykum. Voy opa. Qachon keldingiz? Kecha keldim. Nima ketmadingiz? Uyg'otvormay dedim-de. Bugun ham qolasizmi? Qolaymi? Ha. Menga qara, opang choyini ichsin. Kelinglar, o'tiringlar, choy iching. Yaxshi bo'lsin, opa. Ha, yaxshi. O'tiraqa. Sen kelganing juda ham yaxshi bo'ldi. Bugun Samarqandga operatsiyaga ketyapman. Sinilaringni bir o'zini tashab ketmay deb Ameni chaqirgandim. Endi telefon qilaman, kelmasa ham bo'ladi. Voy, nega? Nega kelmaydilar? Opam ham mammalari. Ammamga aytmaymiz, surpriz qilamiz. Tanirmikin opammi? Ammam keladilarmi dedi. Hammang seni tanimasa ham kerak. Men ozgina uyalaman-de, ammam oldilar dedi. Ha yo'q, o'ylama qizim. Nimaga uyalasan? Hali ammang keladimi yo'qmi, uning ishi ko'p. O'ylama. Alo. Alo. Ho. Rustam aka, kelyapsizmi? Bu yerda bir bemorimizni tekshirishingiz kerak edi. Bo'ldi. Yarim soatda yetib boraman. Xo'p bo'ladi. Xo'p. Dadajon, kiyimlaringiz tayyor.
Xo'p, rahmat qizim. Bo'lmasam, men ketdim. Iloha amin, Alloh. Alloh akbar. Yaxshi o'tiringlar, xo'p? Yaxshi o'tiring qizim. Kel. Xayrida jon. Yaxshi o'tirgin, xo'p, opalaring bilan. Bo'pti, dada. Choylarni ichaveringlar, o'tiraveringlar, o'tiraveringlar. Opa. Siz ishga borasizmi? Yo'q. Mani maktabga olib boring. Maktabing. Maktab uzoq emasmi? Yo'q. Yo'q, yaqin. Bo'pti, unda birga boramiz. Choyingni tezroq ich, kech qolasan. Xo'p. Alo. Ranosh. Uf. Qalaysan? Nima? Uyg'ondingmi, jonim? Jonim? Haddingizdan oshmayapsizmi, Tohir aka? Hazillashib bo'lmaydimi sen bilan? Bo'lmaydi. Bo'pti, uni buni qo'y. Sen nima urushib yuribsan? Telegramda tarqab yuribdi-ku. Qiz bola degan narsa uyat emasmi? Uff, qattan ko'rdingiz? Men birinchi bob hamma narsani bilaman. Yaxshi. Nimasi yaxshi? Senga yoqyaptimi? Shuni bahona qilib to'yni unda qoldiring. Men ku to'yni qoldirarman. Keyin Furqat akanga otang beradimi? Bir masala qochib ketaman, tushundingiz? Nega shu paytgacha qochib ketmading? Chunki sharoit bo'lmadi. Endi bor. Yaxshi. Unda bugun otangni yoniga borib, shu gapni aytaman. O'zing bilasan, tushunding? Mayli, unda boraman bo'lmasam. Ey, to'xting. Shoshmay turing. Ha. To'yni qoldirish qochib ketmaydi. Meni boshqa planim bor. Nima qilish kerak? Kela olasizmi hozir? Qatiga borishim kerak. Meni olib ketishga-da, dadam uydalar. Ne o'ylandingiz, deb keling deganimda? Bo'pti, gaplashamiz. Bo'pti. Ketsam o'zini oladimi? Jon degan. Ey, bu telefonni hech tushmadim de. Tog'imdan pul so'ragandim. Nimaga? Kelinga brilliant olib beraman dedim. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Shomol. Bu yerda nima qilyapsan? Men shu yerga ishga kirgandim, ishlayapman. Yaxshi bo'lmaydi, qiynalishimiz mumkin. Rustam aka, oyimni ko'rib chiqsam bo'ladimi? Bo'ladi albatta. Bu yerdagi shifokorlar qo'yishmayapti-da. Onangiz bilan bemalol gaplashishingiz mumkin, ular eshitadilar. Feruza, kechki payt ko'rish olamizmi? Shamolni qayerdan taniysiz? Shamolni? Sen qayerdan taniysan uni? Savolni men berdim.